Берим. Ооба. Кандай угуп атасың? Анча угуп. Начар угуп атасыңбы? Сенин угушуң өзү ушундай да? Начар угуп атасың мына. Ооба. Азыр тасылдагын мына түшүрүп атам, жайгаштырып атам. Азыр байкалап өзүң билип тур, а? Болуптур. Тасылдагынды түшүрдүм. Кандай угуп калдың? Жакшы угуп калдым. Өзүңө билиндиби? Ооба, билинди. Кандай сонун угуп калдыңбы? Ооба. Сөздөрүбүз кандай тунук чыгып калдыбы же андай эмеспи? Тунук чыгып калды, шуурагандары угулуп атат. Шуурап аткан, суу түшүп атканынан угулуп атат. Ооба. Угуп атасың, Мурун укпайт элем. Машалла. Ишендиңби кулагыңдын ачылышына? Ооба, ишендим. Бизди каерден көрүп келдиң эле? ТикТоктон көрдүм. ТикТоктон көрдүңбү? Ооба. Эми Кудай буюрса, ушундай угасың. Ооба. Кудай буюрса, Ооба. Канча жылдан бери мага жете албай жүрдүң эле? 1 жыл болду, 3 жыл болду. 1 жыл болду мени көргөнүңө? Ооба. Кудай буюрса, сонун болуп калдың.